Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Ertaga 3-may soat 20:30 da O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Osiyo Kubogi finalida Yaponiyalik tengdoshlariga qarshi maydonga tushadi. Biroz avval Yaponiya Olimpiya terma jamoasi bosh murabbiyi Go Oiva hamda jamoa sardori Belgiyaning Sint-Truiden klubi yarim himoyachisi Joel Fujita matbuot anjumanida ishtirok etib, finaldan oldin quyidagi fikrlarni bildirishdi. Go Oiva: Biz bu yerga qadar yetib kelganimiz katta natija. Bizning maqsadimiz keyingi, so'nggi uchrashuvda ham g'alaba qozonish. O'zbekiston terma jamoasi bilan o'tgan Osiyo Kubogida ham to'qnash kelganmiz. Albatta, o'sha uchrashuvni eslayman. Ammo jamoalar ushbu vaqt ichida ancha o'zgarishdi va 2 yil muqaddam o'tkazilgan o'yinni eslash biroz noto'g'ri. Ushbu musobaqani Olimpiada bilan bog'lash ham noto'g'ri deb o'ylayman. Sababi Olimpiadagacha hali bor, biz ertangi kunni o'ylashimiz kerak. Xavfli vaziyatlar yarata olishimiz aniq, ammo ularni golga aylantirishda muammolar bor. Biz o'yindan o'yinga kuchayib bormoqdamiz va umid qilamanki, ertaga eng yaxshi sport holatimizda bo'lamiz. Osiyoda futbol rivojlanmoqda va hozirgi kunda barcha jamoalar kuchli. Biz Yaponiya sifatida darajani ushlab turishimiz kerak deb o'ylayman, dedi Go Oiva. Joel Fujita: Ertaga final va finalda g'alaba qozonish uchun maydonga chiqamiz. O'zbekiston terma jamoasi 2 yil avvalgi yarim finalda juda yaxshi tayyorgarlik ko'rgan edi. Ular jismoniy va texnik tomonlama kuchli jamoa. O'sha uchrashuvda biz yaxshi o'ynay olmagan edik. Ushbu musobaqadagi raqibimiz hali gol o'tkazib yuborgani yo'q. Final oson bo'lmasligi aniq. To'g'risini aytsam, jamoa sardor sifatida jamoadoshlarimga bir nima deyishim noto'g'ri. Ular barcha mas'uliyatni tushunib turishibdi. Men faqat o'zimning o'yinimni yaxshilash haqida o'ylashim kerak. Hayajon bor, ammo barchasi bosh hakamning xushtagi chalingandan so'ng o'tib ketadi. Muhimi e'tiborni bir joyga jamlash, dedi Joel Fujita. Ma'lumot uchun, 2 yil avval O'zbekistonda o'tkazilgan aynan shu yosh toifasidagi Osiyo Kubogi yarim finalida O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Yaponiyani Jasur Jaloliddinov va Husayn Norchayevning gollari evaziga 2-0 hisobida mag'lub etib finalga yo'l olgan edi. Finalda esa vakillarimiz Saudiya Arabistoniga 2-0 hisobida yutqazib qo'ygan edi.